Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Hozir bir Instagramda bir тёлка, bir sassiq bir fohishani videosini ko'rib, просто jajjagina bir jahlim chiqib, g'ashim keldi. U qizni tanimayman. Xalqdan uyim yonib ketdi deb pulni olib, moshina sotib olib turib, xalqni xuddi издеваться qilganday qilib, yangi mashinam bilan tabriklanglar deb video qilib qo'ygan ekanlar. Janobi hazrati haromi fohisha oliylari. Nima demoqchiman? Xalqqa foydam tekkan, 10 minglab insonlarga qanchadan qancha yordam berganman, minnat emas. Qabristonlar qurib, uysizni uyli qilganman, gapirishga haqqim bor deb o'ylayman. 2021-yilda faoliyatimni boshlagan bo'lsam, 2021-yildan beri yordam bergan 10 mingdan ziyod insonlarimni xalq ham biladi, boshqa ham biladi, 50% dan ko'pi мошенничество bo'lib chiqqan. Qaysidir bloger kimnidir olib chiqib olib, yetimxonaga kirgizib olib, ma'yus muzika bilan mana paloncha kasal ekan, pistoncha rak bo'lib qolibdi ekan, pistonchani bunaqa anginasi bor ekan deb odamlarni rahmini keltirib, odamlarni narsasini keltirib, pul yig'ish bilan urf bo'lib qoldi Instagramda ham, TikTokda hamda misol. Mayli, eplagan qaqqini ursin, qaddini ursin, просто так xalq ko'zini ochish uchun gapiryapman bu gaplarni. Ya'ni siz, ha, siz ko'rib turibsiz-ku siz. Yordam bering, haqiqiy muhtojligini bilib turib, haqiqiy iymoningiz komil bo'lib, keyin yordam bering. Yordam bering, qo'ni qarindoshingizga yordam bering. Kerak bo'lsa, aka ukangizni ichida ham qiynalgan nechta bittasi bor. Yordam bering, aka ukangiz sog'mi, boymi, o'ziga to'qmi, ko'changizda, mahallangizda qiynalgan nechta bittasi bor. O'shanga yordam bering. Internetga ko'rsatish uchun, очко набирать qilish uchun emas, tepada ko'rib turgan Olloh bilganligi uchun yordam qiling. O'zingizni gunohingizni Allohim afv etganligini bilib turib, afv etishini uchun yordam qiling. Chiqib olib turib bitta og'ziga olayotgan, qo'pol qilayotsa bir jalabchani moshillik qilmang. Nechta bittasini qo'tag'ini yurgan somsachani uylik qilib qo'ymang. U наоборот savob emas, u sizga katta gunoh bo'ladi. Yana издеваться qilib chiqadi. Mana sizlarga bitta mashina oldim, meni tabriklab qo'yinglar paloncha yoshda. Ol, qaddingda yur. Xalqdan pul olib, narsa qilib, u yoq qilib, bu yoq, tanimayman u blogerlarni. Meni bilan ularga narsam ham yo'q, ular bilan qandaydir bir chatish joyim ham yo'q. Просто так sizlar ko'zlaringni ochinglar. Sizlar ko'rib turibsizlar, meni ko'zlaringni ochinglar. Men hayotimda nechta bitta shunaqasini ko'rdim, nechta bitta shunaqa bir мошенничество sini ko'rdim. Hayotda ko'rganligim uchun sizlarga ichim kuyib gapiryapman. Paloncha deb ishonmanglar. Alloh saqlasin u narsalardan. Sizlar savob emas, gunoh qilyapsizlar. Sog' bo'linglar.